Oldingiga nisbatan o'zgarish qanaqa? Ancha zo'r. Yaxshimi? Nafas olish qanaqaligini endi bildim. Hop, 1,5 hafta oldin bemorimizda septa turbinoplastik operatsiyasini bajarganmiz. Mana bugun chistkaga keldilar. Burunlarning ichini tozaladik. Burunlarning ichi alhamdulillah juda ham yaxshi holatda. To'siqlari tekis, halqoncha ko'rib turibdi. Ikkinchi taraflari juda ham tekis. Tomonlari ko'rib turibdi. Chig'anoqlari turbinoplastika, uchi ozgina vazotamiya qilingan. Burunlari polniy korreksiya qilingan. Burningiz ochildimi operatsiyadan keyin? Nafas olishlaringiz yaxshimi? Xudoga shukr. Ochildi. Oldingiga nisbatan o'zgarish qanaqa? Ancha zo'r. Yaxshimi? Nafas olish qanaqaligini endi bildim. Operatsiya jarayoni qanaqa o'tdi? Og'ir o'tmadimi? Operatsiyadan keyingi holat, operatsiyagacha Yo'q, hammasi yaxshi. Burundan og'riq bilmadim.